Assalomu alaykum, hurmatli aziz kasbdoshim. Bugun men kasbdoshlarim bilan birgalikda bir yangi bosqichga qadam qo'ydim. Bu bosqich amaliy psixologlar, psixoterapevtlar, psixiatrlar uchun juda ham foydali bo'lgan qadam deb hisoblayman. Men o'zim psixiatr, psixoterapevt, psixolog bo'lganligim uchun butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotini standartlariga muvofiq 72 soat gipnoz kursini o'qiganman hamda qonunan psixoterapevt, gipnolog, gipnoterapevtman. Mana shu o'zimni qonuniy diplomlarim, kasbim asosida gipnoterapiya kursiga asos soldim va gipnoterapiya kitobini yozdim. Ushbu kitob litsenziyalangan, O'zbekistonda o'qilishi, tarqatilishiga hamma qonuniy hujjatlari mavjud va ushbu kitobdan kimlar foydalaniladi va qanaqa natijaga erishadi degan savolga javob berish bilan kursni boshlamoqchiman. Bu kitobni hamma o'qishi mumkin, hamma ham tushunmaydi. Hamma o'rganmoqchi bo'lishi mumkin, lekin hamma ham o'rgana olmaydi. Faqat siz, hurmatli kasbdoshim, psixoterapevt, psixolog hamda psixiatr sifatida ushbu kitobni tushunasiz. Tushunmagan joylaringizni biz bilan birga supervizya qilasiz va onlayn, offlayn gipnoz o'rgatish kursimizdan ham foydalanish barobarida siz gipnoterapevt kasbiga ega bo'lasiz. Demak, gipnoz bu dunyoning siri. Eski kitoblarda bir ma'lumotni o'qdim. Miyaga ta'sir qila olish va ruhiyatni sog'lomlashtirishning shunday ta'siri bor ediki, bu Sulaymon payg'ambarga berilgan edi degan kitoblarda o'qiganim bor. Men qanchalik bu gaplar to'g'ri ekanligini bilmayman. Ammo kitoblarda yozilishicha bu ilm, bu sirli ilm faqat xoslarga, ya'ni o'sha kasbni tushuna oladigan, epla oladigan qobiliyati bor insonlarga berilgan deya tushunchaga ega bo'ldim. Mana shu sir nimada? Bir kitobdan sizlarga iqtibos o'qib beraman. Gipnoz shunday narsaki, uning sirini hamma bilavermaydi va yozilgan kitoblarda hamma ham sirni oxirgacha aytmaydi. Bu yozilgan gapga men qo'shilaman, ammo bir joyga qo'shilmayman. O'sha sir nimadaligini bilmayman, ammo gipnozga kirish, gipnoz bilan davolash sirini bilsam agar, men sizlarga hammasini ochiq aytgan bo'laman. Bilamandurki, minglab odamlarni gipnoterapiya usuli bilan davolay olganman. Gipnoz va gipnoterapiya usuli qayerda qo'llanilishi haqida alohida mavzuda to'xtalib o'tamiz. Gipnozning turlari haqida ham alohida mavzuda to'xtalib o'tamiz. Gipnoz sirkda insonlarni ko'ziga mana shunday o'qib o'qrayib qarab, bitta barmoqi bilan mana bunday qilib yiqitib qo'yadigan narsa emas. Zamonaviy gipnoz xuddi siz bilan men oddiygina gaplashib o'tirgan holatga o'xshaydi. Zamonaviy gipnozda inson gipnozga kirganini ham bilmaydi. Zamonaviy gipnoz shunchalik mukammallashdi va shunchalik murakkablashdiki, u holat
u trans holati gipnobillik holatini ich-ichiga kirish kirganligini gipnozga tushgan odam o'zi ham bilmaydi. Gipnoz ong ostini boshqarish usulidir. Gipnoz direktiv metoddir. Gipnoz sizga siz xohishingiz bilan bir insonni sizga rahbarlik qilishi va rahbarligi, rahnamoligi borasida sizni yangi boshqa insonga aylanishingiz metodidir. Gipnoz qo'rqinch narsa emas. Gipnozdan chiqmay qoladi degan gaplar hammasi yolg'on. Gipnoz qonunan taqiqlangan degan savol qisman to'g'ri. Kriminal gipnoz, ya'ni ko'chada o'sha qaysidir lo'lilarni, qaysidir bir insonlarni gipnozga kiritib, tillosini opti, o'qitdi, buqitdi degan kriminal gipnoz qonunan javobgarligi bor jinoyat hisoblanadi. Ammo kriminal gipnoz haqida biz hech qanaqa ilmga to'xtalmaymiz. Biz faqatgina psixoterapiyada qo'llaniladigan Erikson gipnozi bilan shug'ullanamiz. Meditsina gipnozi, shifo gipnozi bilan bugun ishlashni boshlaymiz. Bu haqda qonunlarimiz nima deydi? Faqat sizda psixoterapevt, psixiatr hamda psixolog diplomi qonunan tan olingan diplom bo'lsagina siz o'qishga haqqingiz bor. Undan boshqa holatlarda esa faqatgina gipnozni o'zingiz uchun samogipnoz qilish uchun o'rganishingizga haqqingiz bor. Bu gipnozni boshqalarda qo'llashga haqqingiz yo'q qachonki sizda O'zbekistonda tan olingan psixolog, psixoterapevt hamda psixiatr diplomi bo'lmasa. Psixologlar psixologik ramka asosida gipnozni qo'llashlari mumkin. Psixoterapevtlar esa psixoterapiya, ya'ni insonni ruhiyatini davolash, kasalliklarigacha kirib borib davolashga haqlari bor. Nima bo'lgan taqdirda ham sizda qaysi bir diplom bo'lishdan qat'iy nazar, gipnozni bilmagan psixolog yaxshi psixolog emas. Gipnozni bilmagan psixoterapevt esa umuman psixoterapevt emas. Shuning uchun qadam qo'yamiz. Boshlang'ich gapim shu edi. Bu ilmni faqat yaxshilik yo'lida va faqat yaxshilik yo'lida insonlarga va o'zingizga tatbiq qilaman degan chiroyli, yaxshi maqsadlar bilan, niyatlar bilan boshlashni taklif qilaman. Gipnoz nima u? Gipnoz umuman olganda grekcha so'z. Uyqu degan ma'noni bildiradi. Uyqu bilan uyg'oqlikni orasi endi hali ko'zim ilinibdi. Endi uyquga ketib qolyapman ekan. Voy uyquga ketay deb qoldim degan holat bu gipnoz holati hisoblanadi. Gipnoz nafaqat tananing bo'shashishi, balkim hissiyotlarning tinchlanishi va yana fikrlarning ham sokinlashishidir. Tananing, ongning, ruhiyatning uchala qismini ham birlashgan holatda tinchlanishini gipnoz deb ataymiz. Gipnozda insonni tanasi bo'shashadi. Bu kichik gipnoz deyiladi. Hissiyotlari sokinlashadi. O'rta gipnoz deyiladi va miya faoliyat aktivligi tamoman tinchlanadi. Bu somnambulizm, ya'ni gipnotik uyqu darajasiga olib borilgan gipnoz deb ataladi. Demak, faqatgina tanani bo'shashtirish buni xalqimizning orasida
meditatsiya deb atashadi. Bu gipnoz tilida psixorelaksatsiya, gipnorelaksatsiya tanani bo'shashib qolishidir. Tanani bo'shashib qolishi barobarida o'sha insonga boshqa ta'sirotlar ta'sir qilmay qolishi, hatto o'zining hissiyotlari ham o'ziga uncha chuqur ta'sir qila olmay, o'zining hissiyotlariga ham bee'tibor bo'lib qolish holati bu o'rta gipnoz va miya batamom hech narsani xohlamayotgan. Gipnoterapevt aytgan gaplarga to'liq ko'nib, o'sha gaplar to'liq unga yoqimli bo'lib, uni qabul qilib, ichiga singdirib olish darajasiga borgan gipnoz esa bu chuqur gipnoz hisoblanadi. Demak, gipnozga tushmaydigan inson kuchli insonmi degan savolga javob beramiz. Gipnozga tushmaydigan inson o'zini boshqara olmaydigan va o'zi kuchsiz, diqqatini jamlanmaydigan insondir. Gipnozga tushmaydigan inson men kuchliman deyish kerak emas. O'zini gipnotik holatga olib kela olgan va boshqa bir inson foydali gipnoz taklif qilayotganda unga ham kira olayotgan diqqatini o'sha joyiga kirgizib foydalanmoqchi bo'lgan insongina kuchli inson hisoblanadi. Ya'ni aytishadiki 100 ta, 200 ta, 500 ta auditoriyaning ichidan bir gipnozga kirmagan inson topilibdi va uni chiqarib yuborilibdi. Qolganlar gipnozga kirilibdi degan gaplarni ham eshitamiz. Buning hammasi sizga внушениедир. Ya'ni sizga ta'sir o'tkazadigan narsadirki, kimdir kiromadi, sen esa kirasan gipnozga deganlar. Va o'sha kimdir kiromagan odam ham gipnoterapevtga zararli, ziyonli bo'lganligi uchun ham uni chiqarib yuboriladi. Aslida hamma inson kuniga 1000-1000 martalab gipnozga kirib chiqadi. Siz ham kuniga o'zingiz bilmagan holda 1000 martalab gipnozga kirib chiqasiz. Ya'ni diqqatni o'tayam bir narsaga qaratganligi va o'sha joyda diqqatingiz to'xtab, bitta nuqtaga qarab ozgina o'ylanib olishingiz mgnavenniy gipnoz, ya'ni birdaniga gipnoz holati hisoblanadi. Keling, men sizga hayotingizda bo'lib o'tgan gipnoz holatlarini tasvirlab beraman. Aytaylik, siz bir avtobusda ketyapsiz. Avtobusda quyosh sizni eltayapti. Quyosh eltayotgan paytida avtobusni yoki mashinani oynasidan bitta daraxtlar o'tiradi, o'tiradi. Daraxtlar bir xil o'tiradi. Sizni ko'zingiz shunga qarab, yana bitta joyga tikilsangiz, quyosh botyapti ekan. Quyoshga qaraysiz, o'tgan daraxtlarga qaraysiz. Sizni o'sha avtobusning ichidagi sokinlik, balki birovlarda shovqini besota qilmay qo'yadi. Shundoq qaraysiz, uxlayotganingizni ham bilmaysiz, ko'z ochiqligini ham bilmaysiz. Bitta narsani bilasizki, sizni miyangiz to'xtab, o'sha bitta o'tayotgan daraxtlarni tomosha qilib qoldi. Uxlashdan darak yo'q. Ammo boshqalarni gapiga quloq solgingiz ham kelmayapti. Go'yo dunyo to'xtagandek. Mana shu holatda inson gipnoz holatiga kirgan bo'ladi. Bu transdan sal chuqurroq gipnoz holat. Ammo trans holatlariga kuniga yuqorida aytganimdek minglab marotaba kirasiz. Bitta narsani tasavvur qilib o'yga toldingizmi, transga kirgan holatingiz bo'ladi. Ya'ni trans holati bu yengil gipnoz holati, gipnozning o'rta holati esa bu ham hissiyotlarni, hamda tanani, hamda fikrni biroz
to'xtab qolgan holatidir. Ammo uning chuqurroq to'xtab qolgan holati somnambulizm, ya'ni gipnotik uyqu holatidir. Gipnotik uyquga kiritish darajasida somnambulizm darajasida gipnozga kiritgan gipnoterapevt kuchlimi? Yo'q. Uyqu somnambulizm uyqusi har doim ham kuchli metod hisoblanmaydi. O'rta gipnoz va o'rta gipnozda sizning ishlashingiz o'sha o'rta gipnozda ong ostini o'zgartirish uchun mijoz bilan ishlashingiz ishlay olishingiz kuchli metod hisoblanadi. Gipnozda inson nima bo'layotganligini bilib turadi. O'zining qayerdaligini, atrofda nima bo'layotganini to'liq biladi. Gipnozda inson gapira oladi. Gipnozda inson gipnoterapevt bilan to'liq muloqotda bo'ladi, ammo gipnotik holatda muloqotda bo'ladi. Ya'ni uni ovozlari sokin, idrok qilishi bir muncha pasaygan, aytayotgan gaplari xuddi to'xtab qolgan kinodek gapirayotgan bo'lishi ham mumkin. Gipnoterapevt ishlayotgan bu holatni atrofdagilar bular bir sokingina suhbat qilib o'tirishibdi-da deb o'ylashadi. Ammo bilingki, judayam kuchli metod, judayam o'tayam muhtasham, o'tayam keskir, o'tayam katta natija beruvchi metod ishlatilmoqda. Gipnotik holat mijozni o'z ichki dunyosiga gipnoterapevtni kirgizishi, ya'ni himoya, insonning psixologik himoyasi buzilib, chetga chiqib, gipnoterapevt o'sha himoyasiz qolgan ong bilan ishlash holati hisoblanadi. Bu holatda gipnoterapevt bilganini qiladi deb o'ylamanglar. Insonni o'g'ri emas, insonni o'g'irlikka majburlab bo'lmaydi. Vijdon talab qiladigan narsalarga undab bo'lmaydi. Faqatgina o'sha insonni o'zi ruxsat bergan va o'zi xohlagan natijaga olib borish uchun o'sha insonga bilim, ko'nikma, iroda, yangi qarash, yangi terapevtik obrazlar taklif qiladi. Va o'sha inson o'sha yangi taklif qilingan transformatsiyalangan obrazlarni o'zida shakllantirib, ong ostiga ustanovkalar, ong ostiga yangiliklar kiritib, gipnoterapiya seansi yakunlanadi. Gipnoterapiya har doim seans ko'rinishida yoki gipnoterapevtik tahlil ko'rinishida bo'lishi mumkin. Seans ko'rinishida bo'lsa, buning ichida gipnotik uyqu, gipnotik meditatsiyalar birga beriladi. Faqatgina tahlil ko'rinishida bo'lsa, bunda faqat suhbat bilan boshlanib, suhbat bilan yakunlanishi mumkin. Lekin kuchli gipnoterapevtlar har doim seansni boshida va seansni oxirida ham o'sha psixologik relaksatsiya bilan boshlab, oxirida esa psixologik transformatsiya bilan yakunlashadi seansni. Uning o'rtasida esa gipnotik tahlil, gipnotik xulosa, gipnotik qaror, gipnotik o'zgarishlarni hazm qilish va o'shanga asoslangan fikrlar, video tasvirlar paydo qilish etapi bo'ladi. Demak, gipnotik seans bilan gipnotik uyquni va meditatsiyani farqiga yetib oldingiz, tushunib oldingiz.
O'sha psixologlar taklif qilayotgan meditatsiyalar qanchalik ta'sir etadi? Ma'lumki, O'zbekistonda o'sha sizga meditatsiya o'rgataman yoki sizga meditatsiya beraman degan takliflarni juda ham ko'p ko'rganman. Bu yomon emas, albatta, insonni tinchlanishiga, yangi transformatsiya obrazlariga undashadi go'yo, ammo natija bo'lmaydi, chunki o'rtadagi o'sha Erikson gipnozi taklif qilayotgan gipna o'zgarish, gipna transformatsiya etap bajarilmaganligi uchun meditatsiyani oxiri shuni eshitsam yaxshi yuramanu, boshqa paytda nima qilolmayman, o'zimni o'zgartira olmayman degan natija bilan yakunlanadi. Shuning uchun hurmatli meditatsiya bilan shug'ullanib yurgan psixologlar, sizlarga ham taklifim o'rtadagi o'sha gipnozning muhtasham va sirli qismini o'rganishni, gipnoz tahlilini o'rganishlarini taklif etmoqchiman. Bugun Erikson haqida mana shu biz o'rganishmoqchi bo'lgan Erikson gipnozi haqida ma'lumot berar ekanman. Gipnozni qanaqa yana turlari borligini aytib o'tmoqchiman. Demak, gipnozning turlari. Gipnoz turlari. Gipnoz klassik gipnoz yoki an'anaviy gipnoz deb nomlangan gipnozning bir turi bor. Buning xususiyati bir insonni boshqa bir insonga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qila olishidir. Bunda gipnolog ta'sirot qiluvchiga aniq ko'rsatmalar, qarorlar, buyruqlar beradi. Faqatgina gipnoz holatiga tushira olsagina bu buyruqlar amalga oshadi. Yashirin gipnoz juda ham ko'p holatlarda kuchli, o'tkir gipnoterapevtlar yashirin gipnoz metodidan foydalanishadi. Ya'ni Erikson gipnozidan foydalanib siz bilan gipnoz tahlil qilyapmiz deb o'tirmaydi. Va yashirin gipnoz metodini Erikson gipnozi metodidan farqi bu haqida mijozga aytib o'tirmasdan o'sha gipnoz tahlil yoki gipnoz transformatsiyani bajara oladi. Bunda xususiyati gipnoterapevt mijozni qo'rqitmay ishlaydi. Ba'zan mijoz gipnoz degan so'zdan qo'rqadi. O'sha paytda biz oddiy suhbatlashamiz, o'rtada siz xayollaringizni, tasavvurlaringizni menga aytib turasiz. Bunda ko'zingiz yumuq bo'lishi mumkin. Ko'zingiz ochiq bo'lgan holatda ham men bilan xayollaringizga kelgan holatni, xayollaringizga kelgan tasavvurlarni, xayollaringiz boshqargan, sizni yetaklagan video tasvirlarni men bilan bo'lishasiz degan ko'rsatma bilan ishlab o'tadi. Asosan o'zini gipnozga solish metodi yuqorida aytib o'tilgan yashirin gipnozdan farqi bor. O'zini o'zi gipnozga solish autogipnoz deb atalib, autogipnozga gipnoterapevtni o'zi tusha olish kerak. Men qachondir hozir men kulayotganim sababi meni eshitayotgan shogirdimni qo'lidan qog'oz tushib ketdi. Sababi hozir gipnozga tushib qoldi. Hozir men savol beraman. Gipnoz holatiga tushdingizmi? Qo'lingizdagi qog'oz tushib ketganligini tushib ketgunicha qanday holatda edingiz? Uyquda edim. Gipnozda edim. Miyam tahlil qilayotgandi. To'liq berildingiz mani gaplarimga, qo'lingizdagi narsa tushib ketganini ham sezmay qoldingiz. Ya'ni sezmayotgandingiz qo'lingizda narsa borligini. Hurmatli aziz kasbdoshim, mana meni eshitayotgan insonlar gipnozga tushib qolayotganligini sirini keyin aytib beraman. Siz mani eshityapsiz ham hozir balkim qaysidir darajada transda yoki gipnozda bo'lishingiz mumkin. Buni sirini, nima uchun meni eshitayotganingizda gipnozga tushib qolayotganligi sirini keyin aytib beraman.
Demak, Erikson gipnozi o'zini gipnozga solish kuchli gipnologlarga xos. Qachondir men gipnoterapevtlar o'zini shunchalik chuqur gipnozga solishadiki, hatto og'riq sezmaydi degan so'zlarni o'qiganimda hayotimda shunaqa voqea bo'ldiki, men tishimni davolashim kerak bo'ldi va tishimni davolayotgan doktor menga aytdiki, "Zebin Soppa, ertaga keling, meni qanaqadir bir dorim yo'q. Ertaga o'sha ukol beradigan lidokainni adrenalin bilan qo'shilgan turi ertaga keladi." Men Asqar, men tishimni davolayverdim. Hech narsa qilmaydi dedim va o'zimni gipnoterapevtlik xususiyatimdan foydalanib, qani o'zimni og'riqsizlantira olamanmi degan o'zim olimga maqsad qo'ydim. Shunda Asqar menga Zebin Soppa, chizdi plom ildizi yoki nervi olinmagan bo'lsa, siz baqirib yuborasiz deganda, "Mani bu tishimni ildizi ham, nervi ham olingan." dedim va o'zim bilmayman olinganmi yo'qmi. Shu paytda men tishimni davolayotgan paytda men qanaqadir bir joy ketdim. Oldimga maqsad qo'ydim. Og'riqni sezmayman degan maqsad qo'ydim oldimga. Bir payt qotib mashinada turganman. Bir ichimdan bir on narsa keldiki, "Qayt" degan. Unda qaytib ko'zim ochiq. Shu ochiq ko'zni ochdim. De menga qarab turgan stomatolog ko'z doktor qo'rqib ranglari oqarib ketgan. "Nima bo'ldi, Asqar?" desam, "Zebin Soppa, siz qotib qoldingiz." "Qotsam nima bo'pti?" desam, "Sizni og'zingizdan so'lak ajralmadi." "Hajamingiz yaxshi bo'pti?" desam, "Zebin Soppa, sizni nervingiz olinmagan ekan." "Olinmagan bo'lsa nima bo'pti?" desam, "Og'riq sezishingiz kerak edi." "Sezganim yo'q hech qanaqa og'riq." desam, "Nima qildingiz o'zingizni?" deydi. Shunda men hayotimda birinchi marta, undan keyin boshqa bo'lmagan, yo'q bo'lgan, yana men stomatologga borganimda, hatto menga ukol qilgan taqdirda ham men og'riq sezmayman deb o'zimga ustanovka berib, og'riq sezmaslikni amalga oshirganman. Kimlardir meni eshitib, qo'lingga bolg'a uramiz yoki oyog'ingga nina sanchamiz, ko'ramiz o'sha paytda sezmasligini deb qo'rqitishlari mumkin. Men ongli odamman, bu ishlarga yo'l qo'ymayman. Men ham oddiy odamman, qachondir o'zimni ustimda ishlab eksperiment o'tkazgandirman, lekin men o'zimni ustimda bunaqa eksperimentlar ko'p qilavermayman. Bilamanki, o'zim kuchli gipnoterapevt bo'lganligim uchun shu ishni ham bajara oldim va o'zimni og'riq sezmaslik darajasiga o'zimni yetkaza oldim. Siz ham o'zingiz ustingizda eksperiment qilmang. Faqatgina mana shu ilmni oxirigacha o'rganing. Erikson gipnozi judayam mehki gipnoz, yumshoq gipnoz. Insonni gipnotik holatga kiritishga majburlamaydigan gipnoz. Ya'ni u odamni majburlamaysiz, gipnozga kirasan, ko'zingni yummasan, qo'lingni bo'shashtirasan, oyog'ingni bo'shashtirasan demaysiz. Oyog'ingni bo'shashtirasan desa, oyog'ini qotirib olishi mumkin. Qo'ling bo'sh desa, qo'lim hech ham bo'shmas deyishi mumkin. Ya'ni bu metod metafora metodi. Bu metod qarshi bormaslik metodi. Bu metod o'sha insonni uyquga, gipnotik uyquga taklif qilmasdan ishlanadigan metod. Keling, bizning hurmatli aziz ustozimiz mana shu dunyoga Erikson gipnozini taqdim etib o'tib ketgan Milton Eriksonni yaxshi so'zlar bilan eslab, uni internetdan topib olamiz. Sizlar ham bajarasizlar. YouTube'ga kiramiz. Demak, biz o'rganmoqchi bo'lgan Erikson gipnozi asoschisi Milton Eriksonni internetdan qidirdik va topib oldik. Mana shu inson Milton Erikson. Как лицо Монда. Mana shu inson Milton Eriksondir. Milton Eriksonni Milton Eriksonni internetda bir nechtagina videosi bor. O'zlari gipnoterapiyani internetda chiqarishiga imkon bergan bir nechta videolari bor. Ko'p emas.
Nima uchun sizlarga bu videolarni qo'yib beraman? Sababi Milton Erickson ustozining o'zlari o'tkazgan gipnotik seansini tomosha qilishlaringni men taklif qilaman. Bu joyda ham gipnoz seansining sirlaridan foydalana olmaysizlar. Bu joyda ham nima uchun Milton Erickson shu so'zni aytdi? U insonda qanday o'zgarish bo'ldi? Degan savollarga nima uchun bu so'zni tanladi? Nima uchun bu yo'nalishni tanladi? Nima uchun bu gapni gapirdi? Degan savollarga hali sizlar tahlil qilib, xuddi shunday seans qilishni, so'zlar tanlashni, har bir insonga o'zining gipnotik so'zlari bo'lishini hali oxirigacha bilmaysizlar. Ammo mana shu kursimizning oxirida xuddi bizning ustozimiz Milton Erickson'ga o'xshab gipnoz seansini o'tkaza olasizlar. Demak, men hurmatli ustozimiz Milton Erickson'ni sizlar bilan tanishtirish hamda gipnoz nimaligi, gipnozni hamma ham o'rgana olishi, uni siri bormi yo'qmi bilmayman. O'sha sir ilmda ekanligi va o'sha ilmni boricha men bilganimcha sizlarga yetkazishni oldimga maqsad qilib qo'ydim. Hurmatli ustozlar, barcha institutlarning domlalari, klinik psixologlar hamda psixologik konsultatsiya darslarini o'tadigan oliygoh o'qituvchilari. Bu mendan sizlarga tuhfa. Har bir studentingizda malaka bo'lishini, ular gipnotik seans qila olishini o'rgatish sizning ham bugungi qadamingizga bog'liq. Siz o'rganing, albatta siz shogirdlaringiz sizdek mutaxassis bo'la oladi. Men esa mana shu gipnoz kursini, barcha sir ashorlarini ochiqchasiga sizlarga o'rgatish uchun harakat qilyapman. O'zim esa bir sirli gapni aytib qo'y, anchagina kuchli gipnoterapevtman. Kimdir qila olmaydi degan fikrdan yiroq bo'ling. Siz gipnoterapevt bo'la olasiz. Bizni keyingi videolarimizni har bittasini chiroyli ishonch bilan ko'rib boring va kursning oxirida albatta gipnoterapevt bo'lasiz.